qizlar, bolalarim bilan qiymat obzorlar olish. Mana bu trusikli varianti, bu M razmeri qizlar. Xoslik katta ko'rinishi mumkin, lekin mana men belim 78 chiqadi. No, M razmeri shunaqa turishda bo'ladi va M va S razmeri uni qaranglar. Farqi mana. S va M. Xullas, mana bu S razmeri trusikli mana varianti qizlar. Bu esa mana trusikli varianti bor. Mana ko'rayotganingizdek pistonchalar mana tagida bemalol ochiladi, bemalol tuvaletga kirsanglar bo'ladi qizlar. Va popa uchun bu yerda ham joylari bor. Ko'kraklarni zo'r ushiydi qizlar. Aytolmanki, ko'p qizlar даже 4 ta ham olishadi. Endi trusikli varianti ham, shortikli varianti ham menda bo'lsin deb. Xullas, qizlar bemalol xarid qilsalar bo'ladi. Umuman afsuslanmaysiz, original Skims bo'yicha qanaqa bo'lsa, xuddi shunaqa yumshoq zo'r tashkil qiladi. Buni sintetika varianti bor. Xuddi shunaqa ko'rinishi bo'ladi, lekin juda mana kiyganingizda qichitadi qizlar. O'shaning uchun bu rosa yumshoq qichish kerak emas bu. Bu qichitmasdan maza qilib kiyadigan, tanangizga rosa yoqimli, tanangizda yo'lda turadigan mahsulot. Imom joylari ham bor-ku, bu joylari ham qismaydi. Original poddelkasi shu joylari ham qisadi qizlar. Mamlari yog'larni chiqarib, quruq